Yoshlar ittifoqi 30 yoshgacha bo'lgan O'zbekistondagi ruhiy kasallarni ro'yxatga olmoqchi. Abdulla Iskandar lavhasi. O'zbekiston Yoshlar ittifoqi Sog'liqni saqlash va Ichki ishlar vazirligi bilan birgalikda 30 yoshgacha bo'lgan ruhiy kasallarni ro'yxatga olish bo'yicha ko'p tomonlama kelishuv asosida qo'shma qaror imzoladi. Ozodlikda nusxasi mavjud bo'lgan hujjatga ko'ra, bu ikki vazirlik sud tomonidan ruhiy nosog'lom deb topilgan 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar ro'yxatini Yoshlar ittifoqiga taqdim qiladi. Ozodlik bilan suhbatlashgan taniqli vrach fikriga ko'ra, bu holat fuqarolar sog'lig'ini saqlash to'g'risidagi qonunning 45 moddasiga ziddir. Bu moddaga ko'ra, ruhiy nosog'lomlik shifokor siri hisoblanadi va uni bemor yaqinlarining roziligisiz oshkor qilish taqiqlanadi. Taniqli vrach va jamoat arbobi Dilmurod Ergashov Ozodlik bilan suhbatda konfidensialligi qonun bilan kafolatlangan shifokor siri nima uchun jamoat tashkiloti bo'lgan Yoshlar ittifoqiga kerak bo'lib qoldi deb savol qo'ydi. Hech qachon doktor birovni sirini oshkor qilishga haqqi yo'q. Kasal bo'lsa hech kim berishga haqqi yo'q. Bu Yoshlar ittifoqiga berishga haqqi yo'q. Nima uchun jamoat tashkiloti bo'lgan Yoshlar ittifoqiga kerak bo'lib qoldi deya savol qo'ydi. Bu savol javobini avvaliga Ozodlik tasarrufidagi nusxasi mavjud bo'lgan hujjatdan izladik. Joriy yil iyul oyida imzolanib, qo'shma qaror deb aytilgan hujjatda ta'kidlanishicha, 18 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan ruhiy nosog'lom yoshlar haqidagi ma'lumotlar ularni uyushmagan yoshlar sifatida jamiyatga integratsiyalash maqsadida yig'iladi. Ozodlik bu javobga yanada aniqlik kiritish uchun O'zbekiston Yoshlar ittifoqi respublika idorasida ishlaydigan va ismi aytilishni istamagan mulozim bilan suhbatlashdi. Suhbatdoshga ko'ra, ruhiy nosog'lom bo'lgan yoshlar bilan ishlash haqidagi ko'rsatma prezident devonidan tushgan. Mana qo'limda prezident devonidan tushgan 146-33XX sonli topshiriq turibdi. Bu topshiriqda ruhiy nosog'lom, tarbiyasi og'ir, hayotda o'z yo'lini topishga qiynalayotgan yoshlar bilan ishlash, ular ma'naviyatini oshirish hamda ularning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish bo'yicha aniq ko'rsatma berilgan. Agar qo'shma qarorni ko'rgan bo'lsangiz, uni nafaqat ichki ishlar va sog'liq saqlash vaziri, balki axborot texnologiyalari va kommunikatsiyalarni rivojlantirish vaziri, oliy va o'rta maxsus ta'lim vaziri ham imzolagan. Bu degani barcha vazirliklar bir yoqadan bosh chiqarib, tarbiyasi og'ir bo'lgan yoshlarni faol hayotga integratsiya qilishni anglatadi. Ularni yakkalab qo'ymaslik safimizga qo'shish harakatining nimasi yomon, deydi Yoshlar ittifoqi mulozimi. Taniqli vrach va ijtimoiy faol Dilmurod Ergashov jamoat tashkiloti bo'lgan Yoshlar ittifoqining qo'lida ruhiy nosog'lom yoshlar ro'yxati bo'lishini qonunga zid deb biladi. Qonunda bu shifokor siri sifatida ko'rsatilgan. Ruhiy nosog'lom kishilar ro'yxati vazirlikdan tashqariga chiqishi mumkin emas. Agar ular jamiyatga xavf soladigan bo'lsa, sud qarori bilan muomalaga yaroqsiz deb topiladi va Ichki ishlar vazirligida ro'yxatda turadi. Bu ikki vazirlikdagi ro'yxat bemor siri sifatida daxlsiz saqlanadi. Masalan, sovet davrida komsomol idorasi kelib, Ichki ishlar vazirligidan jinnilar spiskasini so'rasa, kulgiga qolgan bo'lar edi. Endi ikkinchi holat, o'sha komsomolning yangicha turi bo'lgan Yoshlar ittifoqi ruhiy kasallar ma'naviyatini o'stirib, jamiyatga qo'shmoqchimiz debdi. Bu endi eng dahshatli gap. Kim o'zi bu Yoshlar ittifoqi? Nega ular kompetensiyasi bo'lmagan joyga burnini tiqadi? Bemor bilan kamida medicina institutida 6 yil o'qigan tajribali vrach ish olib borishga haqli. Bu narsani Yoshlar ittifoqi raisi bilmasa ham, Sog'liqni saqlash vaziri Shodmonov biladi-ku. Konstitutsiyadagi shaxsiy hayot daxlsizligi haqidagi band bekor bo'lmadi-ku. Sog'liqni saqlash haqidagi qonun ham o'z kuchida turibdi. Bu huquqiy nigilizmdan boshqa narsa emas, deydi taniqli vrach Dilmurod Ergashov Ozodlik bilan suhbatda.